Олигарх obunachilar, zavoddan nechab chiqqan bo'lsa, shu turishda turibdi. Mana qaranglar, скотч ida. Mashinamiz 19 yil Premier bam, oq rang. Necha yurgan bu, ata? 92. 92 ming yurgan mashinamiz, ustida qirchiq chiziq yo'q ekan. Mashinamiz ideal holatda, zo'r состояние si, чехол lar ham zo'r qo'yilgan ekan, накидка larni. Balonlarni toza balonlarda turibdi. Mashinamizda propan bundan запасной joyini o'rnatilgan. Mashinamiz zo'r holatda, mashin Premierni o'zi. Ko'rishingiz mumkin. Zo'ridan zo'rlar dedik-a. Obunachilar. Tracker birini zo'rlari baribir bor aynan. Motor qismi ham. Ключ degan emas, klapanlar ochilgan emas, motor qismi ham zo'r holatda turibdi, свежий mashin. Anvar ata, buni pulini ayting endi. 135 mi? Ha, 35. 135 million deydi. Savdosi bor, kelishadi. Bor, kelishadi. 120 ga berasiz? Yo'q. 125 ga. 30 dan oshsa bo'ladi. 30 da ochsa bo'ladi. Telefon nomeri ayting. Ha, 91lik 91 dan 865 865 37 38. 37 38 nomerlarini aloqaga chiqib, egasini o'zi bilan savdolashaverasizlar. Mashinamiz o'ta ideal, zo'r holatda mashina.